bilan odam haqida doston. Yo'qlikni sukunat o'rab yotardim. Zulmatda na quyosh, na oy yonardi. Bor bo'l dedi Qodir Mavlo. Charaqlab nur yondi, yaraldi dunyo. Yaraldi kun va tun, zaminu samo. Ayrıldı ilk marta ok bilan qaro. Nurdan 18 ming olam yaraldi. Olamning bezagi odam yaraldi. O'zining kimligin bilgach odamzod birdan harakatga keldi mavjudot. Tutamadım ki abi, çok. Temiri diyarı kadimi Mısır, ona Nil sudan ustu bir Mısır. Ehromlar tiklandı yuksak betakrar. Shisha, sham, papirus bo'ldi ixtiro. Odam birinchi bor qalam ushladim, tarix kitigini yoza boshladi. Ummollar ortidan ayni o'sha dam Mayya tamadduni yuksaldi baland. Toshlardan bo'y cho'zdi ehrom shahar. Chekildi devori surat, naqshlar. So'ng inson nigohin ko'kka qaratdi, samoni kuzatib ilk taqdim yaratdi. Kunshharda Sindhu, qadim Hindiston, nahri Ind bo'yida uyg'ondi inson. Daryodan suv tarab qo'riqlar ochdi. Tuproqqa ilk marta urug'lar sochdi. Tug'ildi ilk raqam, tug'ildi ilk son, tug'ildi shahmatun birinchi doston. Huamxe va Yansi ikki suvajdar Xitoy zaminiga bag'ishladi jon. Qog'ozni kashfida kitob chop etdi. Kompas bilan shimni yaratdi inson. Kun botar tomonda qad tikladi Rum, Mag'rib zaminiga kirdi tamaddun. Tuzildi qonunlar, tuzildi davlat. Yuksaldi falsafa, teatr, san'at. Uyg'onish faslining bo'lib timsoli, bo'y cho'zdi Notre Dame hayrat misoli. Turon, O'zbekiston, qadimiy diyor va misli Osiyo yuragi bo'lib, g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur qorong'udan olib chiqdi odamni. Vujudda tiklangan har bir imorat dillarni yuksakka chorlab turibdi. Ko'kda farzandlarin nomlari bilan atalgan yulduzlar porlab turibdi. Bu yurt ulug'ligin bilmoq istasang, o'qi Samarqandni qadim nomani. Har naqshu g'ishtida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobir nomani. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi, bir doston ruh. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana boq, bu timsol Registon berur. Haq so'zin kutardi g'arbu sharq ilhaq, tong nuri dunyoni qilganida g'arq.
Turon beshigida Zardusht ko'z ochdi. Avesta hikmatin dunyoga sochdi. Odamzod qalbingni aylar mukammal, ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. Unutma, uch muhit mudom qutlug'dir. Har biri komillik uchun urug'dir. Aflotun, Arastu va Lemuz bilan tutashdi Zartushning ezgu amali. Iskandar ololmay ketgan dunyoni zabt etdi ma'rifat, bilim ziyosi. Junon hikmatidan kuch oldi mashriq, sharqning dahosidan yuksaldi mag'rib. Bog'dar tuprog'ida birlashdi jahon. G'arb sharqda, sharq g'arbda bo'ldi namoyon. Nuqtada jam bo'lib dunyo bilan tun, kushonda bo'y cho'zdi oliy tamaddun. Buyuk ipak yo'li, tafakkur yo'li, totuvligu ravnaq, ilm, shuur yo'li. Dunyoni qaytadan tuzatgan yo'l bu. Do'stlar bir-biriga uzatgan qo'l bu. Yani o sessiz bir ortamda bağırarak. Bu yo'lda fikr, so'z, amal bog'landi. Bu yo'lda yashnadi hayot bog'lari. Bu yo'lning ustida suv tikladi har. Sen gitmeyeceksin. Ki nurumga ko'prik bo'ldi Samarqand. Mustafa Emrullah gidiyor. Gitme. Onlar ikisi evraklar onların verildi. Senin evrakın yok. Evet. Sadece sen Emrullah gidiyor. Urmarlangma. Kun chiqar yoqlardan, kun botar
merosning eshigi shu yurt. Kitob al-musiqa, al-qonun deb kitoblarning nuri shundan taraldi. İlk noda chizig'i, al-jabr ilmi, birinchi globus shunda yaraldi. Bu qadim zaminda yuksalgan ilm jumlai jahonga bo'ldi muallim. Dunyoda nur va tun jangi bor edi. Gulxanlarda kitoblar yondim, yana zulmat aro qoldi tafakkur. Zaminda adolat o'rnatmoq uchun keldi sohibqiron muzaffar Temur. Jaholat lashkarim tormor etdim, sharqda ilk qomus tuzukni bitdi. Aytdim, qudratimdir faqat adolat, adolat bor joyda yashnar mamlakat. Soldaki kim hangi ama? Arıza değil mi? Arıza tabusu diyelim. Temurxon naslidan Sulton Ulug'bek, ki olam ko'rmading Sulton Anindek. Rasad kun bog'lamish zebi jahondir. Jahon ichra yana bir osmondir. Falakka bo'y cho'zib yuksaldi Rasad. Mirzo Ulug'bekning baytul hikmati. Yulduzlar jadvali ziyji ko'ragon, inson tafakkuri oliy hiddati. Ta hanuz mozining kahkashonida Samarqand yulduzi porloq va yirik. To hanuz Samarqand registonida Mirzo Ulug'bekning nafasi tirik. Az kaldı. Ishq
bag'ridan yangradi muzayyan kalom. Unda bashariyat yo'li namoyon va buyuk bobolar yo'llagan salom. Yer yuzim sayqalim, qadim marokand, osmoni nur sochib aytar marhabo. Samarqand yuragi, tengsiz Registon, sizga quchoq ochib aytar marhabo. Mehmon do'st va saxiy yurtning egasi, do'stlarni olqishlab aytar marhabo.